Assalomu alaykum aziz muxlislar. Aloyning asal bilan aralashmasi. Aloyning asal bilan aralashmasi xalq orasida juda mashhur. U oshqozon yallig'lanishi, arterial qon bosimining oshishi, ziqqa nafas, yuqori jag' suyagi bo'shlig'i shilliq pardasining yallig'lanishi va nafas yo'llarining yallig'lanishini davolashda yordam beradi va saraton xastaliklarida organizmni mustahkamlovchi vosita hisoblanadi. Ushbu damlamaning retsepti oddiy. Asal va qizil musallasdan 600 gramda olamiz. Unga 400 gram yangi siqib olingan aloe sharbatini qo'shamiz. Hammasini yaxshilab aralashtirib, 5 kecha kunduz sovuq joyga saqlab qo'yamiz. Aloe'dan qanday qilib dori tayyorlash mumkin? Tavsiya etilgan retseptlar juda ko'p. Misol uchun, aloe'ga sariyog' qo'shish mumkin. Bu tomoq shamollashini davolashda juda samarali vosita bo'lib xizmat qiladi. Agar aloe'ga limon qo'shilsa, unda bu dori kuch-quvvat bilan ta'minlash va immunitetni ko'tarish xususiyatiga ega. Aloe'ning asal bilan aralashmasi retsepti bu alohida ahamiyatli. Shu birgina dori yordamida oshqozonni juda ko'p kasalliklardan xalos qilish mumkin. Oshqozon kasalliklarini davolash uchun aloe'dan xalq tabobati vositasi sifatida foydalaniladi. Mana ulardan ba'zilari. 1 qism aloe sharbati, 5 qism asal va 3 qism maydalangan yong'oq bilan aralashtiriladi. Hosil bo'lgan dorini 2 oy davomida 1 kecha kunduzda 1 osh qoshiqdan 3 mahal qabul qilish kerak. 700 gram asal va 500 gram aloe'ning maydalangan bargi 500 gram spirtda eritiladi. Hosil bo'lgan suyuqlik qorong'u idishda 2 oy sovuqda saqlanadi. Shundan so'ng ushbu dori quyidagicha qabul qilinadi. Ovqatdan oldin 1 osh qoshiq miqdorda ichiladi, so'ngra uning ustidan uncha katta bo'lmagan sariyog' bo'lagi iste'mol qilinadi. 1 soatdan keyin odatdagidek ovqat tanovul qilish mumkin. Shunday qilib, bu doridan bir kunda 3 mahal ichish tavsiya etiladi. Qizil musallas, aloe va asaldan tayyorlangan aralashmadan har bir ovqatlanish oldidan 2 osh qoshiqdan ichiladi. Aloe oshqozon shilliq pardalari yallig'langanda ham keng qo'llaniladi. Bu kasallikni davolash uchun aloe'ning asal bilan aralashmasi retsepti quyidagicha. 2 qism aloe bargi maydalanadi, so'ngra u 1 qism asal bilan aralashtiriladi. Bu dorini 1 osh qoshiqdan iste'mol qilish va 1 stakan qaynagan suv ichish tavsiya etiladi. Ushbu muolajani 1 kunda 3 mahal bajarish lozim. Davolash muddati 3 haftadan oshmasligi kerak. Agar zaruriyat tug'ilsa, davolash muddati tamom bo'lgach, 14 kunlik tanaffusdan so'ng muolajani yana qaytarish kerak. Oshqozonni davolash uchun aloe'ning asal bilan aralashmasini tayyorlashning yuqoridagi hamma retseptlari ushbu shifobaxsh o'simlikning mo'jizaviy xususiyatlaridan daray beradi. Ammo shu narsani esdan chiqarmaslik kerakki, bu muolajalar faqat davolovchi shifokordan maslahatlashgan holda amalga oshirilishi kerak. Agar mutaxassis ushbu muolajalarni ma'qul topsa, unda ishonch bilan aytish kerakki, sizda yuqorida qayd etilgan retseptlarga nisbatan allergik ta'sirlanish yo'q. Xayr, sog' bo'ling.